uxlayapti Mario, dam olyapti Mario deydi-yu, Mario ko'p uxlab qolmadimi-ki? Mana shu odatim borki, sog'intiraman ko'proq bir xil payt muxlislarni. Shu sog'intirish qancha vaqtga cho'zilishi mumkin? Mana hozir to'g'ri 4-5 yil bo'lgandir. O'sha Mario qo'shiqlari chiqqan davrni qaytarishni istarmi deysiz? Mana o'sha Marioni uruvinidan past chiqsa u yaxshi emas. Undan baland chiqsa yaxshi, shuni istayman men. Nima to'siqlar yig'ilyapti o'sha davrni qaytarish uchun? Mana tan olib aytaman. Yuqorida aytdingiz, Mariodan agar o'tmasa u qo'shiqni zo'r deb hisoblamayman dedingiz. Demak, Mariodan keyin yaxshi qo'shiq chiqarmaqsiz dedingiz. Menga to'rs yoqmagan bu qo'shiq. O'sha paytda. Davron Ergashevni Mario deya tanishadi-da. Mario bo'lib qolib ketishdan qo'rqmaysizmi? De Mario degan bir brend qo'ydim o'zimga. Boshqa konsert bermayman deb aytgandingiz. Nega? Endi mana o'sha paytda haqiqatan o'sha paytda insonlar xafa qilishgan. Bugungi kunda o'zbek shou biznesida sizni nima ranjitadi? Endi hozir o'zbek shou biznesi bor deb o'ylamayman, chunki hozir bu shou biznes emas bu. Sirk bo'lib qolganda. Bitta tros tortib bersa bo'ldi-da, o'sha to'yxonada ham dori o'ynab yuborishadi, kerak bo'lsa. Shunaqa bo'lib qoldi-da, keyin unda qafas qilib bersa ozgina maymun paybindan o'ynatishadi. Bu juda maynochilik bo'lib ketdi-da, shunga jahlim chiqadi. Shu narsadan ranjiyman men. Mana shu holatga kelishiga kim sababchi deb o'ylaysiz? 5 yil 10 yildan keyin xudo xohlasa gaplashaman o'shalar bilan. Televizorni ko'rsangiz, mana bir xil yo'l, kimdir bitta yo'nalishda tuzuq ashula qilib qo'ysa, o'sha yo'nalishda hamma ijod qiladi. Dabdaladik.